assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari akalar bugun sotiladigan ikkita yana enabola molimiz bor bolasi Novoz. eslatib o'tamiz bugun sanamiz akalar bugun sanamiz nechchi bo'ldi 11 fevral 2024 yil hafta kuniga bugun yakshanba bo'ldi bitta ena bola molimiz bor bolasi novos juda ko'p odam oyog'ini chiqarib qo'ygan juda ko'p odam bolasi novos bo'lsin uka arzon bo'lsin suti bo'lsin degan akalarimiz juda ko'p chunki novos olgan odam novos bolali bo'lgan odam to'g'risi mana shu mana kattalar bozorda 5 million xudo xohlasa olgan odam sut qaymog'ini ichib maza qiladigan mol lekin yuvoshligi bitta narsani aytib o'taman bizda yolg'on narsa yo'q yuvoshligi to'g'risi nihoyatda yuvosh ekan mana janivar mana egasi mana idishini ko'ryapsizlar bakini unaqa tozalab qirib unaqa panagramma bo'lgani yo'q mana taylarini qaranglar sakkiz litr sut bor dedi lekin olloh alam bir litr ham soqqanimiz yo'q hozir keldi hozir video qilyapmiz mana tagini bitta ko'rsatib qo'yay mana sut ichaman mana tagi sut ichaman degan akalarga puli lekin 'tta kopeyka narxda o'n bir million uch yuz ming so'm kami bor dostavka yo'lkira xizmatlari arqamlari bolasiga xohlasa yangi nuqtachalari bilan hamma yo'q ichida o'n bir million uch yuz ming so'm o'n uch emas o'n to'rt emas o'n besh emas o'n bir million uch ming so'm kami bor marhamatdan men aynan men sobirjonman e, meni taniganlar bor xudo xohlasa olib mazza qiladi lekin mana xaltalari ham mana hali bo'sh mana ko'rsatib qo'yaverang mana xaltalar hali to'li unaqa dimlangan yo'q kecha kechki payt sog'ilgan dedi soat hozir nechi bo'ldi o'n bo'lyapti man mana xaltalari bo'sh e, to'g'risi suti nechi litrligini bilmaymiz lekin suti bor moldi 8 litr suti bor dedi bolasi mana novoz xudo xohlasa bolasi ham lekin erkingina zo'r xudo xohlasa lekin manaaqa oqlari bunday ola bo'lib nihoyatda zo'r bo'lib ketadi puli o'n bir million uch yuz ming so'm faqat tez harakat qilamiz ulgurib qolaylik ulgurmay yana ulgurmadim aka degan gaplar ko'p bo'ladi ana shuning uchun ham iloji boricha ko'riinglar telefon qilinglar nasib qilgan bo'lsa bugun aynan bugun yoki ertaga xudo xohlasa uylarida mana shu mol bo'ladi sog'liqlari tani joni sog'lom yashur pashurlarga xlorlab hamma yog'ini zo'r qilib olib kirdik yashuriga ham javob xudo xohlasa bu molni dezinfeksiya qilindi emlatgihlari qilindi yana bir bor gap so'z yo'q faqat molni olib oliborib mana bakilari m kel jonor вообще hali ko'pchilik mol olsam anaqa qilyapti deydi o'ta yuvosh man ushlab turging men sog'ib beray endi mana hozir baqirib gapirganimga yanaqa qilyapman su chiqishini qara oma yelinlari вообще yumshoq dimlanganiga man mana mana yelinlarmeni olma odamlar meni ko'rgan bolasi en qo'yap mana suchiqishlar mana vaz su vaz vaz. azoma qaymag'i ham zo'r ekan mana bolasi eqo'ymasin yemizamiz akalar adresimiz e, adresimiz andijon viloyati marhamat tumanida aynan mana shu molimiz e, telefon nomerlarimiz 90 ikki yuz besh yigirma nomeridamiz telegram whatsapplar 24 to'rt soat yoniq bemalol aloqaga chiqaverasizlar ko'pchilik rossiyadan yozayotganda yoki uh, video vizib qilganda buyog'dan telefon bo'lib qolsa uzilib qolyapti unisiga bizda emas ayb uzr iloji boricha qayerdan nima kelsa smsmi nima kelsa javob berishga harakat qilamiz bitta tishini ochib ber oldin tishi ham zo'r edi xudo xohlasai mana tishlari sakkiz gurek mana endi mana sakkiz dona bo'ldi qoch akalar e, bugungi molimiz shu edi sog' bo'linglar salomat bo'linglar xudo xohlasa ko'pchilik e, molni to'playapsizmi deydi mana mollarimiz yo'q kelgani kelgan sotilyapti xudoga shukur ana shuning uchun ham tezroq telefon qilinglar buguncha molimiz shu yana dehqonlarni uyidan qidirishda davom etamiz chiqib qolsanglar yana olib kelib video qilib solveramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar